Biz qayerdan bilamiz uni? Bugun kelib qolsa, hozir kelib qolsa, ertaga ertalab Azroil jonimizni olsa, biz qayerdan bilamiz? Shuning uchun bugun nima uchun bu gaplarni aytyapmiz? Vaqtni g'animat bilmoqligimiz, ibodatga inson mahkam bo'lmoqligi. Alloh taolo mo'min bandaga imkoniyat o'laroq xohlagan joyimizda namoz o'qishligimiz mumkinmi? Mumkin. Masjidmi, yo'lmi, bozormi, uyimizmi, korxonamizmi, shirkatimizni, qayerda xohlasak namoz o'qiy olamiz. Bu mo'mindagi berilgan fazl bu, ummati Muhammadga berilgan fazl. Bizlarga namoz o'qishligimiz uchun aynan xos joy, xos makon, xos kiyim kerak emas. Ish kiyimida namoz o'qishligimiz mumkinmi? Mumkin. Faqat najosat bo'lmasa bo'ldi. Toza joyga, joy namoz bilanmi, bir kiyimni ustidami, pok joy bo'lsa, joy bejoy namoz ham namoz o'qishligimiz mumkin.